please welcome the opening of the blue corner representing Uzbekistan, Bakanir Jalolov. O'zbekistonlik Bahodir Jalolov ringga chiqib kelmoqda. Ushbu chempionatning eng yorqin nokauti muallifi. Ushbu chempionatning yarim finalida eng ishonchli g'alabalardan birini qo'lga kiritgan bokschi. Va shubhasiz mana shu finalda ham ko'pchilik tomonidan favorit deb e'tirof etilayotgan Bahodir Jalolov. 25 yoshda Bahodir. Ushbu jahon chempionatida u hayotidagi birinchi mundial medaliga ega chiqishi mumkin. A Doha'da topa doğru. Doha'da bronza golü kırdı. Topa doğru. Ama bronzadan öttük dostlar. Bronzadan öttük. Altınca karab ket yapmış. Osiyo chempioni iki karra 2019 yıllarda Bahodir Jalolov qit'ada tengsiz bo'ldi. Doha'da jahon chempionatida bronza oldu. Mana endi altınca harakat. Omad tilaymiz. Jalolovga diqqat bilan jangni kuzatamiz. Ular o'rtasidagi bahs umumiy hisobi 2-2. Mana endi 3-chi g'alaba uchun ular ringga chiqishdi. Yaqin masofaga darhol kirib boryapti Kunkabayev. Bilib turibdiki, Jalolov bilan uzoq masofada kurashish qiyinroq. Va kirib borayotganda chap qo'li bilan zarba bergan holda kirib boryapti. Shu chapidan ehtiyot bo'lish kerak Bahodir. Ishlashga beryapti Jalolov dastlabki daqiqada Qozog'istonlik raqibiga. Mana endi o'zi ham zarba berishga kirishdi. Mana o'zi ham faoliyat harakatlarini faollashtirdi. Bosh qismiga Kunkabayev hujum tashkil etdi. Yaxshi zarba chap qo'lda Bahodir. Juda zo'r kutib oldi. Birinchi chap qo'l aniq chiqdi, kuchli chiqdi. Kurashmalaring deb aytib o'tdi referi. Sal noaniq ikkitalik zarba bilan kutib olayotgan edi Jalolov. Hozir ham kuch bilan yo'naltirdi chap qo'lini, ozgina noaniq. Yaxshi zarba chap qo'l. Bahodir ayni vaqtida berildi bu zarba. Kunkabayev yana o'sha o'ziga qulay bo'lgan yaqin masofaga kirib borayotgan edi. Bu g'alaba, ya'ni bu jangdagi g'alaba biz uchun juda ham ahamiyatli. Agar Bahodir Jalolov g'alabani qo'lga kiritadigan bo'lsa, umum jamoa hisobida jahon chempionatida birinchi o'rinni egallaymiz. Eng katta mas'uliyat hozir eng katta bokschimiz yelkasida. Yaxshi jab, ketidan chap tegmay qoldi, afsuski. Yaxshi jab, yana o'ng qo'l, mana shu o'ng qo'lni ko'proq ishlatmasa bo'lmaydi Bahodir. Chap-chap yaxshi. Hali tabriklashga erta degan fikrni bildirib o'tdi u o'z intervyularida. Yaxshi zarba chapdi. Yana bir bor, yana. Ikkita kuchli zarba bera oldi Bahodir Jalolov. Muvozanatni yo'qotdi, lekin referi sal hushyor bo'lish kerak. Bir zumga muvozanatni yo'qotdi Kunkabayev. Hisobni ochib yuborish imkoniyati ham bor edi. Mayli. Eng muhimi raundga chiroyli nuqta qo'ydi Bahodir. Bu orqali raundni biz oldik. Красному углу, серебряный.
серебряный призер чемпионата мира, серебряный призер чемпионата Азии, чемпион мира среди военнослужащих, боксер, представляющий Казахстан, Кашимбек Кулакбаев. Davom etamiz do'stlar, 2-raund diqqat bilan tinglashga harakat qildim, lekin bu safar ko'rsatmalar to'liq bo'lmadi, ya'ni eshitilmadi bizga. Ishonamizki, Bahodir Jalolovga To'lqin Qilichev har doimgidek kerakli gaplarni ayta oldi. 1-raundning yakunini Jalolov o'z hisobiga yozib qo'ygan edi. Mana endi 2-raund startiga ham e'tibor qaratish kerak. Chap qo'lda yaxshi kirib boryapti, yaxshi zarba. To'g'ridan yana bir bor zarba. Yana bir bor hujum tashkil etyapti Jalolov. To'g'ri qilyapti, to'xtamasdan. Ya'ni bir zumga ham ishonch tiklashga bermaslik kerak Konkabayevga. U xavfli juda ham. Buni Jalolovning o'zi ham biladi. 5-chi jang ular o'rtasida. Mana bunday katta darajada. Ozgina noaniq. Jalolov o'zi ham tabassum qilyapti. Mana shu kayfiyati juda ham yaxshi. Unga mana shu prof boksdagi amaliyot anchagina yordam berdi. Jismoniy jihatdan o'sishga erishdi. Yaxshi zarba. Yaxshi zarba chap qo'lda. Mana murabbiylarimiz ko'rinib turibdi. Marat Qurbonov, Rahmatjon Rizoxonov hamda To'lqin Qilichev. Yaxshi zarba yana chap qo'lda. Konkabayev ancha kuch yo'qotganini sezdirib qo'yapti. Yaxshi zarba chap qo'lda va Konkabayev shunchaki tavakkal oldinga tashlandi. Hozir bir tomondan to'g'ri qildi Jalolov, ochiq boksga kirishmay, chunki ochko bo'yicha u yaqqol oldinda hozir. Zo'r faqat o'tkazib yubordi bitta zarbani. Mayli, muammo yuzaga kelmadi bu zarbadan keyin. Eng muhimi, ya'ni harakati ravon hali ham. Ozgina qolayotgandek. Faqat tushish kerak. Zarba tushish kerak nuqtaga. Yo'qotyapti Konkabayev, to'g'ri qilyapti hammasini Bahodir. Ishlatish kerak uni ham. Hop, yaxshi o'ng qo'lda chap bilan aldab turib o'ng qo'lda aniq zarba berdi. Qoyil, gap yo'q. To'g'ri bo'lamiz. Oxirgi sekundlar. Yaxshi zarba chap qo'lda muvozanatdan chiqdi hozir. Referi qayoqqa qarayapti hozir, aralashmasa bo'lmaydi-yu, boyiga zarba. Bosh chayqalib egilib qoldi-yu. Stop bo'ldi. Yaxshi, yaxshi, zo'r. Bo'shash muvaffaqiyat bo'ldi. Hammasi joyida. U avtopilot yuribdi degani, ya'ni qandaydir bir qo'shimcha kuch resurslarini ishlatgan holda, shunchaki o'sha tananing o'zi uni jang qilishga majbur etyapti va oxirgi kuchi. Ruhiy jihatdan hozir ancha muncha energiya berildi Konkabayevga ham. Davom etamiz 3-raund. Mana jab, yaxshi chap qo'l. Yana bitta, yana bitta va bo'ldi nokdaun. Bu nok, hey, ref. Hop, mayli. Davom etamiz. Fojia yasamaymiz.
yaxshi ishladi Bahodir round startida ham qayd etib qo'yapti ustunlikni juda ham muhim lekin ochiq boksga kirishmaslik kerak hozir ustunlik to'liq u tomonda ochiq boks bu lucky punch ki imkon Konkabayevga boshqacha emas zo'r zo'r reaksiya joyida harakati yaxshi oldin misol uchun ba'zida tanqid ham qilingan edi jismoniy jihatdan oxirgi raundlarda lekin usti mana o'z ustida ishlash qanday natija beradi to'g'ri yondashuv o'z ustida ishlash va bokschi menimcha umuman boshqa darajada hozir Bahodir Jalolov va Konkabayev ham hayron lekin hamon xavfli qozog'istonlik bo'lish hamon xavfli zarbasi bor umuman bir zumga ham e'tibordan chalg'imasligi kerak Bahodir yaxshi zarba chap qo'lda yaxshi ammo Konkabayevning ham zarbasi xavfli chiqdi ehtiyot bo'lamiz 10 bilan 10 bilan bitta kutib olmasa bo'lmaydi chap mayli ko'p ishladi o'ngni ham doimiy ravishda ishlataverish kerak yaxshi jab masofa bor yaxshi chalg'ituvchi harakat va chap hammasi o'sha qo'llanmada yozilganidek o'ngda o'ngdan yaxshi qutulib qoldi egilib qoldi zarbadan bu jangda faqat uning chap o'ng qo'llari hal qilayotgani yo'q bu yerda Bahodirning aynan tana harakatining faolligi egilib qolishi reaksiyasini ko'rsatishi ham katta rol o'ynayapti Bahodir 10 sekund bitta chiroyli yakun yaxshi zo'r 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 bo'ldi tugadi jang Bahodir Jalolov chempion menimcha shunday do'stlar endi buni Konkabayev ham tushunib turibdi har doim kutamiz natijalarni to'g'ri ochkolarni kutamiz biroq hammasi ayon bo'lib turganda nega jim turishimiz kerak gap yo'q umuman imkon qoldirmadi Konkabayevga Bahodir Jalolov mukammal jang o'tkazdi final uchun mukammal jang hamma tomonlama oldi qo'li ham juda yaxshi ishladi orqa qo'ldan overhandlar bordi to'g'ridan zarbalar hammasi bordi deyarli tana harakati va endi rasmiy natijani kutamiz Blue Bahodir Jalolov jahon chempioni O'zbekiston jahon chempionatining birinchi raqamli terma jamoasi tabriklaymiz barchani Bahodir endi hamma narsa mumkin quvonch ko'z yoshlari katta yo'l bosib o'tildi